Vaqtı uçuna qaray ji. Qop qotda bo'lib qopsan, kecha qo'limni qotda qilib yurdim. Ho'kizdek bo'lib bo'lsan o'zi ham. Sigaret chekib turibsan? Yo'q. Nas. Yo'q, ichib turibsan? Yo'q. Hab nas chekib o'tgan ekansan, og'aylaringdan eshitdim, mana bitta chek. Yo'q. Yo'q, bitta chek qop qotda o'qib tog'ayman men. Ichimga yetmayman, qop qotda bo'lib qolding. Ol chek. Ana. Rasmmi o'zmi? Kecha skverda anov qiz bilan yurganimda nima deding? Keningga aytaman deb qochib ketdingmi? Mana endi nos chakib o'tganingni adingga aytaman men agar keningga aytsang. Yana tog'ayning yonida chakib o'tsan-a? Yo'ki, men ham qochib ketaymi? Adingga aytaman deb. Mashaqa bo'ladi. Tog'a o'tirdi-a?